あ、ジョロじゃあ、始めまーりぼい。うまいきねや、すいません、ねや、ティゲットス。ねや、ティゲット。とりあえず、あします。ラハマト。メルハンマシェ、サワティフテ、ウィンゲ、イラリシ、バズムブラン、タブリシレマン、アヤシブラン、バーリボール、ウォーリジュワリボス、アシャタラテ、エンヤクシェ、ファルザンダー、キルラボス、アミシャバー、ウィジュラダン、アラマス。Endi davraga 75 ta jo'ralar. Iltimosa tashqaridagilar, yoshlar, bo'ydoqlar. Tinda xalaqit bermay tursanglar, shu bir aylanib bersa. Kelin bir. Thank you.
Шулардан башкасы чыкпас аңыр эле. Ассалому алейкум, зоо якымдан келген мехмандар ва мезмандар. Мана бүгүн опамыз болуптулар. Бүгүндөн этибарга патчамыз болуш. Самат Бейлердин никах ва бакт кечеси отурат экенбиз, бехат кылсаңыз. Уларга узак умур, бакт, саадат тилеп калабыз. 2 жаш бахтлуу болсун. Эй, кё бала? Кё бала? Табрик кетипти сахнада. Эй, кё баланы жоролар, эй. Сахнаны бошотуп койдулар, интимос, Самат бек. Энди мехмандар келгенде аны урмат, эхтирам койдулар. Интимос. 2 жашка бахт тилейман, бахтлуу болуңдар. Olmaning oqida men, shaftolining shoxida men. Bilmasangiz bilib oling, men kelinning singlisiman. Dilaralacha, bahtli bo'ling. Karotki yasli. Endi so'z jengalaringizga, kuyovlarning ammalariga. Dilaralacha, to'yingiz bilan tabriklayman. Allohdiz. Assalomu alaykum, uzoq yaqindan kelgan mehmonlar. Shu ajonli to'yida pochcham dilaram, Samat aka tabriklayman. Voqqa kelsam ishtakas bir-biridan chiroyli, xafa bo'lmang, pochchajon sizdan ajon chiroyli. Rahat mara. А вот ты. Ассаламу алейкум. Узак яқиндан келген мехмон достар. Мана бүгүн биз укамиз Саматжонның ва бүгүндән әйтеп барган шу ханаданның кенҗе келини булмыш. Келини эмас. Қызы болып қалмыш Дилара ханның hayotda bir marta bo'ladigan nikoh kechasiga yig'ilar ekanmiz. Bu fursatdan foydalanib, bu 2 yoshga baxt saodat, uzoq umr, kelajakda baxtli yashab ketishlariga tilakdoshmiz. Assalom so'zimning kirish qismidan. Assalom so'zimning kirish qismidan. Assalom yurakning qalb pichog'idan. Salomim sizlarga. Og'imdagi gulimga kelib qo'ndi kapalak. Ey ayrilmas kelin kuyovlar, to'ylaringiz muborak. Xush kelibsiz aziz mehmonlar, 2 yoshning to'yiga. Kelgusi yil kelingiz, jajji o'g'lon to'yiga. Assalomu alaykum, uzoq yaqindan kelgan mehmonlar hamda mezbonlar. Mana ukamiz Abdusamad hamda kelinimiz. Dilorim xonlarning baxtsiz sol kechasi o'tar ekanmiz. Osinimiz. Bu ikkala yoshga baxt tilaymiz. Hamisha baxtli bo'lsin. Jizzaxdagi akamlar hamda opamlar nomidan tabriklayman. Qaynim jana keliningiz Dilaram. Chaqirib yetasiz. 2 yoshga chinday so'lib, uzun ömür cheksiz baxt qalaymiz.
Alatoda bir vaxt qarayım. Vaxtlı borğula. Vaxtlı borğula. Başqış qonay gəzəş, talaylı borğula. Tabış qonay gəzəş. Şu gecəgə gəlgən mühimandar. Kuş gelip ister, sana şu ukanma üyelerinin koyunda oturup. Kuş ile iki yaşta uzun ömür, den soluk, vakit alay kalayımın. İki yaş turmuş kursa, üyeden vakit gitmesin. Ömürleri uşul gül de köktesin. Ak dilekten uçandırsa uçokku, ömür boyu canın bolu geçmesin. Şu çölde cürgen sinirlerimden namıdan. Cana uşulurdun kızların namıdan şu iki yaşta uzun ömür vakit alay kalayımın. Sana şu kocayının namıdan hem şu iki yaşta uzun ömür den soluk alayım. Baktı lo bol gula. Bir ham şu ecamni yapıya koşulaman şu iki yaş bakli bolsun. Oh,
qildi hozir? Mehmon ukalarimiz, singillarimiz bor ekan. Shular o'zingizni bilasiz. Bular kimlar endi? Keldi ukalari, kuyov bolaning ukalari ekan. Singillarimizdan Madina xon. Mening tasmo otasimga chiqib qoldim. Madina xon. Kelin bolaning singillari ekan. Jiyanimiz Alisher hamda ukamiz Ibrohim bilan. Kuyov bolaning ukalari bor ekan. Xizmat qilgan ukalari bor ekan. O'rozali Onarvoy hamda kuyov bolaning tog'asi bor ekan. To'y boshlangandan beri xizmat ko'rsatgan Azamat. Azamat Onarvoy o'rozali. Endi sizlar ham chiqib bir davrani qizitib berasiz yerda. Baxtli bo'lsin. Opamga qomat, pochchamga omad, cho'ntaklarga daromad tilayman. Doimo baxtli bo'ling. Men ham shu singlim daftarga qo'shilib, 2 yoshli qizaloqlarga, ya'ni ham pochcham, ham tog'am sanab berdi, baxt tilayman. Tamasha baxtli bo'ldi. Ketta hammadan keyin yaxshiliklarga qo'shilib, Nurona opamga baxt tilaymiz, pochchamizga 2 o'g'il, 2 qizni baxt tilaymiz. Shulagan vaqtli. Mana shu qizlardan so'zni qo'shilib, 2 yoshga uchinchi archada bit palatodoy bit jasmin dan vaqtli bo'ldi. O'rtoy mamalot to'xta cho'zilib, ota-ona yerga berib bo'ldi. Doim vaqtli bo'ldi. Yeah.
Thank you.
kızı oradan. Hadi, gel hadi, hadi. Şu dostumuz Saat Bük ve bugünden etkilerimiz eşimiz bulmuş ismini yazmaktı keçirasıyla 2 yaşta bak ve olmak dilerim şundan faydalanıp 2 yaşta bak soğudu bunlar niyetler olsa niyetine etsin şu fırsattan faydalanıp ben olmaz daran kızı benim akşaman birkaç şok zekasın biraz burada yapıyor musunlar mı? Geçim amca mısın? Orta bak, coralar mı? Ha, coralar. Gel iki oblak. Come on.
Qolib qo'lmi? Hozir olasan. Lekin zallikni o'ynaydi.